Siz reklamani tanlayapman deb o'ylaysiz. Aslida esa reklama sizni tanlaydi. Men sizga hozir juda oddiy, lekin juda xavfli haqiqatni aytaman. Biz reklamani ko'rib, bu menga qiziq bo'ldi deymiz. Aslida esa bu qiziqish bizga oldindan joylashtirilgan bo'ladi. Bugun men buni tungi sudraluvchi film orqali sizga marketing tahlili jihatidan tushuntirib berishga harakat qilaman. Qani ketdik. Nega odamlar yomon xabarga ko'proq qaraydi? O'ylab ko'ring. Oddiy yangiliklar bilan falokat yangiligi tursa, qaysi biriga qaraysiz? Albatta falokatga. Bu sizning yomonligingiz emas, bu miya refleksi. Miya xavfni ko'rsa, to'xta, qara, bu muhim deydi. Marketing aynan shu joyda ishlashni boshlaydi. Bu film nima haqida? Aslida bu film kriminal emas, bu marketing darsi. Ko'pchilik tungi sudraluvchi filmini kriminal deb hisoblaydi. Yo'q, bu film diqqat bozori, media, reklama va odamlarga sezdirmasdan ongni boshqarishga undaydi. Lo'bulum jinoyatchi emas edi. U tizimni tushungan odam. Diqqat va pul. Bugun kim ko'proq ko'rilsa, shu ko'proq pul topadi. Televideniya, Instagram va sizning biznesingizda ham xuddi shunday. Shu sababli filmda kamera, ratsiya, tez mashina hammasi kerak bo'ladi. Ratsiya va axborot. Lo'bulum marketingni tushungan odam. U ratsiya orqali politsiya xabarlarini tinglaydi. Politsiya xabarlarini kod orqali tinglaydi. Buni kino parchani qo'yganimizda tushunishingiz yana ham oson bo'ladi. Bu nimani anglatadi? Kim birinchi bilsa, shu birinchi yetib boradi. Bu yerda tezroq yetib borishligi uchun ratsiya muhimroq edi. Biznesda ham xuddi shunday. Kim mijozni, muammosini oldindan tushunsa, o'sha sota oladi. Google va tezlik. Lo'bulum Google'dan politsiyalar, tez yordam, MCS va boshqa ratsiya orqali xabar beriladigan mavzularni kodini yozib oladi. Ya'ni bu kodlarni yodlaydi. Yodlash jarayonida Google tizimidan foydalanadi. Bu film 2014-yil ishlab chiqarilgan. 2014-yil Google'da tezlik bilan yetkazib berish, informatsiyalar, ma'lumotlarni tezlik bilan yetkazib berishligini reklamasini qisqaroq qilib tushuntirib berib o'tib ketgan. Biz kinoni ko'rganimizda Google'dan oqtaribdi-da deb o'tib ketishimiz mumkin, lekin qaysidir joyga kelganda yoki bir informatsiya, ma'lumot olaman deganingizda Google'ga yuzlanishga to'g'ri kelib qoladi. Shu sababli Google'da reklamasi ham o'rin olgan. Kim birinchi bo'lsa, o'sha yutadi. Filmda Google'dan foydalanish juda muhim detal bo'lgan. U nimani biladi? Kim tez izlaydi, tez qaror qiladi. Kim tez qaror qilsa, tez pul topadi. Bugun reklama bermayotgan biznes bozorga kech kirgan biznes hisoblanadi. Media va formula. Axborot qurol. Film bizga bitta oddiy formulani ko'rsatadi. Qo'rquv, diqqat, reyting, pul. Media haqiqatni sotmaydi, hissiyotni sotadi. Qo'rqitsang qarashadi, qarashsa pul keladi. Bu filmni ko'rganingizdan keyin tushunishingiz yana ham oson bo'ladi. Ultimate misoli. Ultimate bu tibbiyot yo'nalishi. Filmni ko'rganingizda e'tibor bermasligingiz mumkin, lekin men qisqacha qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Ultimate reklamasini ko'ring. Bu sog'liq bilan bog'liq. Ya'ni sog'liq va xavf. Film xavfli epizodlardan tashkil topgan, lekin Ultimate reklamasi kalibratsiya qilinganligining hisobiga Ultimate brendi ko'tarilgan. Xavf bo'lsa, odam mantiqni o'chiradi, tez qaror qiladi. Bu esa eng zo'r tanlangan marketing usullaridir. Xavf va sog'liq. Va boshqa brendlar bor. Buni film jarayonida ko'rish mumkin. Soat, krushka, yangi brendlar, ko'zoynak, kiyimlar, bular bekorga emas. Bu tomoshabin ongiga ishlov beradi. Biz sezmaymiz, lekin ishonch paydo bo'lishni boshlaydi. Mashina tanlovi. Mashina chiroyli bo'lgani uchun tanlanmagan, tez bo'lgani uchun tanlangan. Biznesda ham eng qimmat emas, eng moslari yutadi. Axloq masalasi. Film eng og'ir savolni beradi. Haqiqatdan shunaqa. Pul uchun qayergacha boramiz? Natija uchun odamlar qurbon bo'ladimi? Reklama kuchli qurol.
uni tushunmagan odam unga qurbon bo'ladi. Biznes muammolaridan ba'zilarini, bittasini aytaman, ba'zilari emas, bittasini aytaman. O'zimni sohamdan kelib turib ko'p eshitganim, reklama berdim, savdo bo'lmadi. Sababi oddiy, siz dizayn qildingiz, lekin ong ostiga ishlamadingiz. Ong ostiga ishlamadingiz degani, to'g'ridan to'g'ri men do'konga reklama qo'ysam yo yozuv yozsam sotuv bo'ladi yoki klient keladi, mijoz keladi deb o'ylanadi. Yo'q, unday emas. Uni o'ziga yarasha ilmi bor. Biz ham shuncha paytdan beri ishlayapmiz. Etapma-etap o'rganib borilyapti va o'rganganlarimizni o'rgatishga harakat qilyapmiz o'zimizning mijozlarga. Ong osti bilan ishlash degani to'g'ridan to'g'ri sotib bo'lmas ekan. To'g'ridan to'g'ri reklama berib bo'lmaydi, bitta mahsulot sotmoqchi bo'lsangiz. Asosiy haqiqat, odamlar mantiq bilan sotib olmaydi, hissiyot bilan sotib oladi, keyin mantiq bilan oqlashni boshlashadi. Agar reklamangiz hissiyotga tegmasa, u ishlamaydi. Xulosa, reklama dizayn emas, bu ongni boshqarish. Savol esa bitta. Reklama sizni boshqaryaptimi yoki siz reklamani boshqaryapsizmi? Shu savolga javob topilsa, biznesdagi, ya'ni reklama yo'nalishidagi ishingiz, muammolaringiz hal bo'lishni boshlaydi. E'tibor uchun rahmat. Bu bizni birinchi film taqdimotimiz, ya'ni o'zimiz qo'limizdan kelgancha tahlil qilib ko'rdik. Bundan bag'ga odamlarga tezroq yetib borish uchun, tezroq natijaga biz ham erishishimiz uchun shu yo'lni tanlashga harakat qildik. Bu boshlanishi. Agar tahlilimiz yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlaysizlar deb umid qilamiz. Like va podpiska bosishni unutmaysizlar. Salomat bo'linglar.